Aziz vatandoshlar, Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teledasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 8-dekabr 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda yakshanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8:20-8:25 daqiqa o'tayotgan shu muborak onlarda olis Kanadaning Toronto shahridan turib biz yana sizning e'tiboringizga havola etyapmiz teledasturlarimizni. Assalomu alaykum. Demak, bugungi asosiy mavzularga, bugungi bayramlarga o'tishdan oldin biz birinchi dasturimizni O'zbekiston prezidentiga hamnafas kamarbasta bo'lib mehnat qilayotgan bir guruh mulozimlar ro'yxatini o'qishda va ularga sharh berishda davom etamiz. Keyingi dasturlarda bayram mavzulariga o'tamiz. Demak, O'zbekistonda keyingi 3-4 oyda rahbarlarning xalq oldiga chiqishi, o'z ko'nglida bor gap so'zlarini aytishi oqibatida odamlarning qalbida norozilik to'lqinlari paydo bo'ldi. Hamma rahbarlar ham xuddi shunaqa deb noto'g'ri fikrlarga borishyapti. Yo'q, O'zbekiston oliy rahbariyatida prezident siyosatiga sadoqatli, aqlli, xushli gap so'zlarini bemalol xalq oldiga chiqib ayta oladigan, o'z pozitsiyalarini prinsipial halollik va soflik, sadoqat va diyonat tuyg'ulari bilan chambarchas o'rab, prezident g'oyalarini hayotga safarbar etishga, yo'naltirishga jon fido qilib o'z hayotini bag'ishlagan mulozimlar ham bor. 1-2-3 luttivoz, urong'ich, so'kong'ich, Yakkabog'da hokimini mauniga o'xshagan muttahamlar butun O'zbekiston oliy rahbariyati shaniga dog' tushirolmaydi va biz yaxshi rahbarlarni hamisha mehr va muhabbat bilan eslab yuramiz. Xato qilsa, ularni ham yaqasidan olib silkitamiz. Shuning uchun biz hozir O'zbekiston prezidenti g'oyalarini hayotga tatbiq etishda jonbozlik ko'rsatayotgan bir guruh mulozimlar ro'yxatini yana qayta o'qib, sizga e'tiboringizga havola qilamiz. Qalandar Abdurahmonov, Plexanov nomidagi Rossiya iqtisodiyot universiteti Toshkent filiali direktori, iqtisod fanlari doktori, akademik Shuhrat Abdurahmonov, Andijon viloyati hokimi. Firdavs Abduxoliqov, O'zbekkino milliy agentligi bosh direktori. Usmonxon Alimov, O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi. Abdusalom Azizov, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati raisi, general-leytenant. Botir Tursunov, Davlat xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari, general-mayor. Murodjon Azimov, O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasi raisi, general-mayor. Abdulla Aripov, O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri. Ochilboy Ramatov, bosh vazirning birinchi o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi transport vaziri. Komiljon Allamjonov, Prezident administratsiyasi rahbarining o'rinbosari, Matbuot va axborot agentligi bosh direktori. Saida Mirziyoyeva, Matbuot va axborot agentligi bosh direktori o'rinbosari. O'ktam Barnoyev, Buxoro viloyati hokimi. To'ra Bobolov, Surxondaryo viloyati hokimi. Elmira Bositxonova, bosh vazir o'rinbosari, Respublika xotin-qizlar qo'mitasi raisi. Po'lat Bobojonov, O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vaziri, general-leytenant. Zokirjon Almatov, ichki ishlar vaziri maslahatchisi,
general polkovnik Bahodir Begalov, Davlat statistika qo'mitasi raisi, iqtisod fanlari doktori, professor Xayrullo Bozorov, Namangan viloyati hokimi Rahimjon Irisov, prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligining Namangan viloyati boshqarmasi boshlig'i. Ruslanbek Davletov, O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri, Nig'matilla Yo'ldoshev, O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori, 3-chi darajali davlat adliya maslahatchisi, Erkin Yo'ldoshev, bosh prokurorning 1-chi o'rinbosari, adliya katta maslahatchisi, Bahriddin Valiyev, Toshkent shahar prokurori, 3-chi darajali davlat adliya maslahatchisi, Erkaboy Tojiyev, Qashqadaryo viloyati prokurori, adliya katta maslahatchisi, Kozimjon Komilov, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi, Xolmo'min Yodgorov, Oliy sud raisining fuqarolik ishlari bo'yicha o'rinbosari, Abdusaid Kuchimov, O'zbekiston Milliy axborot agentligi bosh direktori, ministr lavozimiga tenglashtirildi bu kishining lavozimi. Alisher Qodirov, O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi, Sherzod Qudratxo'jayev, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori, siyosatshunoslik fanlari doktori, professor Sherzod Qutbiyev, O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat xizmati va hokimiyat vakillik organlari bilan hamkorlik qilish masalalari bo'yicha maslahatchisi, qashqadaryocha qilib aytganda prezidentning kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi. Bahodir Qurbonov, O'zbekiston Respublikasi mudofa vaziri, general mayor. Inomjon Majidov, O'zbekiston Respublikasi oliy va o'rta ta'lim vaziri. Ahmadjon Meliboyev, Jahon adabiyoti jurnali bosh muharriri, O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakulteti domlasi. G'afurjon Mirzayev, Sirdaryo viloyati hokimi. Chori Mirzayev, Turon bank aksiyadorlik tijorat banki boshqaruvi raisi. Zoir Mirzayev, Qashqadaryo viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi. Xurram Jurayev, Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi rayoni hokimi. Zaynilobiddin Nizomiddinov, prezident administratsiyasi rahbari. Tanzila Norboyeva, O'zbekiston Senati raisining O'zbekiston Senati raisi. Sodiq Safoyev, O'zbekiston Senati raisining 1-chi o'rinbosari. Abdulaziz Oqqulov, O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi. Safar Ostonov, O'zbekiston Ovozi gazetasi bosh muharriri. Qudratilla Rafiqov, O'zbekiston Respublikasi Kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi. Shuhrat Nusratov, O'zbekiston Kasaba uyushmalar federatsiyasi mas'ul xodimi. Baxtiyor Sayfullayev, O'zbekiston Respublikasi madaniyat vaziri. Ozodbek Nazarbekov, madaniyat vazirining 1-chi o'rinbosari. Sirojiddin Sayidov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisi. O'zbekiston xalq shoiri Ergash Soliyev, Jizzax viloyati hokimi, Zafar Ruziyev, Jizzax viloyati Zarbdor rayoni hokimi, Bahodir Toshmatov, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiya qo'mondoni, general polkovnik, Erkinjon Turdimov, Samarqand viloyati hokimi, Sharof Ubaydullayev, Nuroniy jamg'armasi respublika boshqaruvi raisi o'rinbosari, Bahodir Umurzoqov, O'zbekiston bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari, Tursunxon Xudoybergenov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining fuqarolar huquqlarini himoya qilish, murojaatlar bilan ishlashni nazorat qilish va muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchisi, boshqacha aytganda prezident virtual qabulxonasi mudiri, general leytenant Tohir Mullajonov, prezident virtual qabulxonasining Toshkent shahri bo'yicha mudiri, general mayor Sadullo Hakim,
O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi raisi Sherzod Shermatov, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vaziri Alisher Shodmonov, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri Farhod Irmanov, Xorazm viloyati hokimi. Demak, aziz do'stlar, biz bu ro'yxatda bizning nazarimizda dunyo o'zbeklari nashri nazarida O'zbekistonda prezident siyosatiga kamarbasta bo'lib, fidoyilik qilib, mehnat qilayotgan bir guruh O'zbekiston oliy rahbariyatidagi sog'lom mulozimlar ro'yxatini keltirdik. Bu dunyo o'zbeklari nashri va muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushev haqiqatlari. Agar bu haqiqatlar sizga nohaqiqat bo'lsa, siz uchun bu sizni muammoyingiz va sizni fikringiz. Bizning fikrimiz mana shu. Bu jurnalistika bu. Demak, bizning nazarimizda mana shu rahbarlar bugun O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev g'oyalarini o'zbek xalqi ongida joy etib, O'zbekistonni butun dunyoga kuz-kuz qilib, dunyo hamjamiyati bilan teng, bir xil, hech orqada qolmay, safdam, shaxdam qadam tashlashga mamlakatni olib borayotgan prezident rahbarligida mulozimlar ro'yxati. Endi aziz do'stlar, men o'tgan dasturlarimizda Qalandar Abdurahmonov, Shuhrat Abdurahmonov, Firdavs Abduxoliqov, Usmonxon Alimov, Abdusalom Azizov va Botir Tursunovlar qanday qilib bu ro'yxatga kelib qolganlari haqida va nima uchun biz ularni bu ro'yxatga kiritganimiz haqida men o'zimni izohlarimni aytgan edim. Bu izohlarni yana davom ettiramiz. Demak, aytishim kerak, mana shu rahbarlar orasidan Davlat xavfsizlik xizmati raisi Abdusalom Azizov va u kishining birinchi o'rinbosari Botir Tursunovlar haqida juda ko'p munosabat kelyapti. Bu kishini asosan kursdoshlari, do'stlari bularni va u kishilarni yaxshi bilgan kishilar nomidan biz ularni sekin-asta e'lon qildik va yana e'lon qilib boramiz. Masalan, yaqinda Hamroqul Asqar Botir Tursunov haqida bir narsa yozib yuboraman yoki o'zimga so'z berasan, men chiqib gapiraman dedi. Shunday voqeani hikoya qilib berdi, men hayron qoldim. Hamroqul Asqar iste'dodli o'zbek shoirini hibsga ketishdan olib qo'ygan ekan Botir Tursunov. MVD'da ishlaganlarida. Buni Hamroqulning o'zi aytib beradi. Va bunga o'xshash odamgarchiligi Botir Tursunovdi, Abdusalom Azizovdi, Jizzaxda qilgan yaxshiliklari, adolatparvarliklari haqida menda juda ko'p haligi xabarlar bor, ovozlar yuboryapti, u kishining kursdoshlari, sinfdoshlari. Biz ularni sekin-asta efirga qo'ya boshlaymiz, qo'yaveramiz. Davom etamiz. Demak, Murodjon Azimov, O'zbekiston Respublikasi Davlat Bojxona Qo'mitasi raisi, general-mayor. Men mana bu yerda Murodjon Azimovning suratini mana qo'yib qo'yibman. Demak, mana sizga surati Bojxona Qo'mitasi raisi, mana shu yosh navqiron yigit. Agar adashmasam, bu yigit Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanidan deb aytishadi, lekin men aniq bir joyda o'qiganim yo'q. Shunaqa deyishadi. Lekin bundan qat'iy nazar, bu kishi juda yaxshi ishlar qilyaptilar va bu kishi juda og'ir vazifaga tayinlandi va juda og'ir muammolardan keyin. Qaysi muammodan keyin? O'zbekiston Davlat Bojxona Qo'mitasi raisi Muhiddin Tog'iriy bu lavozimda prezident xavfsizlik xizmati rahbarligi lavozimidan Shavkat Mirziyoyevni talabi bilan o'tkazilgan edi, buyrug'i bilan. Va bu lavozimda biroz ishlab turguncha uni Davlat xavfsizlik xizmatining yangi rahbariyati yaxshilab o'rgandi va uni joyini ko'rsatib qo'yishdi keyin. Hozir u hibsda. Uning o'rniga prezidentni xavfsizlik xizmatiga rahbar bo'lib, O'zbekistonni o'ynatgan, O'zbekistonda Karimovdan keyingi shaxs lavozimida bo'lgan Inoyatovni ham o'ynatgan bu odam. Shaxs Davlat Bojxona Qo'mitasida bir muddat tanaffusga chiqdi. Bu bekatda turguncha Davlat xavfsizlik xizmati bu odamni prezidentni yonida yurgandagi barcha kirdikorlarni o'rgandi va ko'p o'tmay u hibsga olindi. Uni o'rniga endi prezident kimni qo'yishni uzoq o'yladi va mana shu og'ir uchastkaga, og'ir
kreslaga muammoli kreslaga Murodjon Azimovni nomzodi qismat taqdir mana shu yigitdi Tohirjon Muhiddinmi Muhiddjon Tohiriymi kim u Muhiddjon Tohiriy de o'rniga mana shu yigitdi demak bu juda katta ishonch va juda katta mas'uliyat ayni paytda juda katta zahmat mashaqqat Murodjon Azimov agar rostdan ham kitobdan bo'lsangiz men rayondosh sifatida aytaman agar kitobdan bo'lmay umuman qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar sizga juda og'ir meros qoldi u Muhiddjon Tohiriydan demak bungacha Murodjon Azimov O'zbekiston bosh prokurorining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan u bu lavozimga 2016 yil iyulida tayinlangan demak nima Islom Karimov farmoni bilan tavsiyasi bilan Islom Karimov iyun avgust sentyabr 2 oydan keyin vafot etdi 2 oydan oldin o'limini bilmagan Islom Karimov Murodjon Azimovni O'zbekiston bosh prokurorining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlagan Murodjon Azimov demak bosh prokurorni birinchi o'rinbosari lavozimidan demak bugun bojxona qo'mitasiga o'tgan Muhiddjon Tohiriy bojxona qo'mitasiga 2016 yil dekabrdan beri rahbarlik qilib kelayotgan edi demak u sentyabrdan to dekabrgacha prezident xavfsizlik xizmatining raisi bo'lib qolganmi yo nima ish qilgan noma'lum keyin dekabrda Mirziyoyev uni mana shu ishga o'tkazib sekin tekshiringlar degan qani bu muttaham nimasi bor degan juda ko'p narsalar chiqqandan keyin uni sekin ministrlik bojxona qo'mitasi rahbarligidan podvalga SMBni yerto'lasiga olib tushib ketishdi bojxona qo'mita rahbari etib tayinlanguncha Muhiddjon Tohiriy prezident xavfsizlik xizmatiga boshchilik qilgan mana ko'ryapsizmi qanaqa odamlar Karimov davrida demak uni ular harbiy sud по-моему sud qilgan yana ham aniq bilmayman ularni qilgan ishlarini xalqqa aytish kerak aytib bo'lmaydi chunki davlat siri bilan bog'liq bugun shuni o'rniga Murodjon Azimov rahbarlik qilgan men bu kishini ko'rmaganman tanimayman bilmayman lekin juda ko'p o'rtoqlar bu kishini juda halol juda diyonatli odam deb ta'riflashadi Murodjon Azimovni ishlariga omad tilaymiz va O'zbekiston davlat bojxona qo'mitasi davlatimizdan olib chiqib ketilayotgan noqonuniy boyliklarni ushlab qolishda davlatimizga kirib kelayotgan nimalarni juda sinchkovlik bilan tekshirishda va umuman o'zbek xalqini qalbida davlat bojxona qo'mitasiga nisbatan mehr va muhabbatni shakllantirishda Murodjon Azimov o'z imkoniyati darajasida mehnat qiladi deb men ishonch bildirgim keladi bu kishini yuzlari samimiy ishonch o'ziga ishonch va halollik ufurib turibdi poklik shaffoflik ufurib turibdi men Murodjon Azimovni ishlariga omad tilayman va ayni paytda aytishim kerak O'zbekistonda bojxona qo'mitasi 90-chi yillarda tashkil etilgan uning birinchi rahbari O'raymjon Abdug'aniyev degan general o'tda yonmas suvda cho'kmas o'zbek generali bo'lgan samarqandda uvidini rahbari bo'lib butun samarqandliklarni ovora olib kelgan keyin islom aka uni u yoqdan olib bu bojxona tashkil qilasan san deganlar O'raymjon Abdug'aniyev ushlab qolgan boyliklardan butun o'zbekistonlik rahbariyati titrab qaqshab islom akaga buni yomonlab oxiri o'zlari buni uyini kuydirib yuborishdi O'raymjon Abdug'aniyevni lekin juda halol juda toza prinsipial odam men shaxsan taniyman u kishi bojxona qo'mitasini raisi bo'lganda KGBni bir haligisi Sheraliyev degan generali u kishini birinchi o'rinbosari bo'lganda men O'raymjon Abdug'aniyevni taklifi bilan men Akmal Saidov Umar Sapoyevich Ismoilov yana kimlar Muhammad Sharifxo'jayev xudo rahmatli nimani senat raisi edilar o'sha payt rektor edilar finansovida va yana bir guruh kishilar O'raymjon Abdug'aniyevni taklifi bilan borib o'sha bojxona qo'mitasida uchrashuv o'tkazganmiz unda Ismat Xushov oyog'idan o't chaqnagan Islom Karimovni eng yaqin jurnalistlar orasidagi suyukli erkatoyi edi u payt Ismat Xushov bosh muharrir bo'lsa ham lekin o'sha bojxona qo'mitasi raislari darajasida ulardan ham ziyodroq obro' e'tibor va shon shuhratga ega edi va biz o'shanda prezidentda
suratlarini agar meni kitoblarimda ko'rsangiz, o'shanda Akmal Saidov, balo battarlar hammasi meni oldimda g'ing deyolmasdi. Bitta og'iz gapirolmasdi. Avval men gapirardim, keyin Akmal Saidov boshqalar gapirardi. Xo'p. Demak, o'sha bojxonaga bugun ne baxtki Murodjon Azimov rahbarlik qilyapti. Biz Murodjon Azimovning ishlariga bojxona qo'mitasini boshqarish juda og'ir. Men omad tilab qolaman. Demak, dasturimizni ro'yxatini ikkinchi nimasiga o'tamiz. Murodjon Azimovdan keyin Abdulla Aripov. Xo'p. Abdulla Ne'matovich Aripov. Men bu kishini Aripov deyishiga umuman qarshiman. Abdulla Aripov bo'lish kerak, lekin bu kishi Aripovni tanlagan. Lekin Abdulla Aripovga mehr qilib, ixlos qo'yib bu kishining ismini Abdulla qo'yganlarini menga aytishdi. Abdulla Aripov, Abdulla Aripov O'zbekiston bosh vaziri bo'lib kutilmaganda Shavkat Mirziyoyevni taklifi bilan bu kishi bosh vazir o'rinbosari bo'ldi. Karimovni o'limidan keyin bu kishining yo'li ochildi va Shavkat Mirziyoyevga vitse-premyer bo'ldi va keyin kutilmaganda bu kishi bosh vazir bo'ldi. Biz shaxsan men bu kishi haqida mutlaqo tasavvurga ega emas edim. Tasavvurlarimni bori ham salbiy edi. Nima uchun deganda Gulnorani nomi bilan, uni qilgan ishlari bilan bu kishini ancha-muncha bog'liqligi haqida xorij matbuotida materiallar chiqqan edi, BBC Ozodlikda. Va bu kishi bosh vazir bo'lgandan keyin ham menda iliqlik uyg'onmadi jurnalist sifatida. Sharof Ubaydullayev O'zbekiston hokimiyatiga ishga o'tganidan keyin davlat koridorlarida, hokimiyat koridorlarida ish boshlaganidan keyin u kishi menga bir kun aytdi, Ismatjon dedi, bu Abdulla Aripovni biz bilmaskanmiz. Ha, nimani bilmaskanmiz? Bir luttivoz haligi odam edi-da dedim. Yo'q Ismatjon, bu kishini birinchi o'rinda kamtarligi, hech bosh vazir deb o'ylamaysiz. Kamtar va kamsuqumligi. Keyin meni birinchi yig'ilishga kirganimda kechikib kirdim. A bir 500 kishilik zalda Sovminni yig'ilishda bosh vazir o'rnidan turib, Sharof aka keldilar, Sharof aka siz bu yoqqa o'ting deb zalni yarmigacha yurib kelib, meni qo'limdan ushlab birinchi qatorga o'tirgizib qo'ydi. Men yig'lab yuborishimga sal qoldi, chunki men 27 yil ko'chada yurgan edim. Men bu odamdan bunaqa muomalani kutmagan edim dedi va keyin har telefon qilganda Abdulla Aripovni yig'ilishlarda nihoyatda nafaqat Sharof aka nisbatan, hammaga nisbatan sizlab chiqirmay, odob bilan, keyin juda ham hammani oxirigacha tinglay olish. Men o'zim sekin asta uyala boshladim o'zimni yengiltagligimdan. Abdulla Aripovdi. Birinchidan mana shu ig'volaga ishonib, o'sha salbiy maqollarga ishonib, bu kishi haqida luttivoz degan fikrda yurganimdan. Sharof aka hech qachon bir nimani yolg'on aytmaydi, bir manfaat uchun, amal uchun yo'q. U kishi hozir amalda. Hozir bosh vazir tugul davlatni maslahatchilarini prezidentni yonidagi maslahatchilarni ham men tanqid chiqqanda birinchi bo'lib meni yonimda himoyaga turgan Sharof Ubaydullayev. U kishi qo'rqmaydi hech narsadan. Va adolatni eng yuksak mezon qilib olgan Sharof Ubaydullayev. Men buni 30 yillik, 40 yillik hayotim davomida shu aqidani men qabul qildim. Sharof Ubaydullayevga u kishi bilan razvedkaga borish mumkin. Rus tilida aytganda u odamga ishonsa bo'ladi. U kishi og'ir paytda yoki luttivozlik qilib hech qachon tashab ketmaydi. Abdulla Aripov haqida Shavkat Mirziyoyev ham meni fikrimni o'zgartiruvdi, lekin unda men sal u kishi himoya qildi deb qo'yuvdim, lekin Sharof Ubaydullayevdan keyin Shavkat Mirziyoyev Abdulla Aripov haqida aytgan mana bu gaplar nihoyatda to'g'ri ekanligiga men yana bir karra ishonch hosil qildim. Nima gap dedi Shavkat Mirziyoyev? U kishi aytdilarki, tak Abdulla Aripov dedilar, bu kishini bosh vazir qilib saylayotgan paytda hech qachon sotmaydi birovni. Mani hayotimda har xil kunlar bo'ldi, eng og'ir kunlarimda bu odam meni sotmadi dedi-da, bu meni yonimda turib dedi. Shavkat Mirziyoyev bosh vazir bo'lganda 13 yillik boshiga ne malomatlar yog'ilganini men yaxshi bilaman. Uni hukumatdagilar yaxshi biladi, uni Karimovni yonidagilar yaxshi biladi. Quyi pog'ona, hokimlar ham bilmaydi, ministrlar ham bilmaydi. Faqat oliy rahbariyat yaxshi biladi. Va Karimovni yonidagilar yaxshi biladi. Shavkat Mirziyoyev bu kunlarga yetguncha neni balo
azob uqubatlarini boshidan kechirgani, bosh vazir bo'lganida 3 marta ishdan bo'shatildi. Endi men bugun 1-chi marta aytay. Karimovda mana shunaqa bir nimasi bor edi. Bo'shatinglar uni, haydab yuboringlar deb keyin bir 24 soat, 48 soat, 3 kun, 72 soat bitta soatda 10 kun dachada yotganlar bu kishi. Shavkat aka yuragini nimaga berib, zaxga berib ishga chiqmay. Hafta 10 kunlab uyida yotgan. Keyin bo'ldi ishdan ketdim deb, keyin mayli chiqsin deb o'ynatishdi. Yaxshi bilardi Karimov. Izg'ilab odamlarni oyoq osti qilishdi. Shavkat Mirziyoyev kitob bu kishi juda ham ko'p ko'rdi davlatni bu o'yinlarini. Shuning uchun prezident bo'lgandan keyin ko'ryapsiz, O'zbekistonda juda ko'p nohaq urilganlar tiklanyapti. Men shu uchun yaxshi ko'raman prezidentni. Nohaq urilganlarni nomini tiklab beryapti, chunki o'zini boshiga tushishi mumkin edi Shavkat Mirziyoyevni. U buni yuragidan his qilgan. 3 marta ishdan bo'shatilib, 3 marta O'zmetronomda ishdan ketgani haqida Shavkat Mirziyoyevni maqollar, men hammasini arxividan ko'chirib qo'yibman. Bu kishi davlat rahbarligiga iyo bo'lib kelgan kuni Sergey Ishkov olib tashladi hammasini. 10 yillik turdi, 13 yillik arxivda. Shavkat Mirziyoyevni necha marta ishdan ketdi degan gap O'zbekistonda tarqalganini yaxshi bilasiz. Ana shunday og'ir paytda Abdulla Aripov Shavkat Mirziyoyevni hamisha qo'llab-quvvatlab turgan va uni sotmagan, unga xiyonat qilmagan, unga tuhmat qilmagan. Ana shundan keyin men o'ylanib yurdim, lekin Sharof Ubaydullayev hokimiyatga kirib Abdulla Aripov haqida bu gaplarni aytgandan keyin meni fikrlarim o'zgarib, eng so'nggi nuqta til haqida ana bir guruh Shuhrat Jalilovdan oltin medal olgan 19 kishi qo'l qo'ygan, 16tam 17tasi oltin medal olgan ekan. Demak, bular Rustam Qosimov davlat maslahatchisi, Shuhrat Jalilov bular ularni atiradi. Ana shular bema'ni bir nima bilan chiqishuvdi, bilasiz, dabdalasini chiqarib yuborishdi o'zbek xalqi. Uylariga borib Ali Xo'jayevlar deb piketlar qilib, haligi pachagini chiqarib, plakatlar yopishtirib ketishdi podyezdlarga kirib. Ular qaytib tavba tazarrur qildi keyin. Ana shunda Abdulla Aripov bir yig'ilishda bosh vazir bu kishi yig'ilishda meni ko'kragimga haligi qilishlaring mumkin, tosh otishlaring mumkin, menga yoki meni ko'kragimga bir nima bilan urishlaring mumkin. Lekin ona tilimga qo'l tegizsanglar, men bunga chidolmayman deb bir tabiiy bir gap qildi deydi Sharof aka, dahshatga tushdim deydi. U payt matbuot hali fikr bildirmagan edi, kechirasiz, bunga qarshi. Hech kim fikr bildirmagan paytda Abdulla Aripov, men shu gapni Sharof akadan olib teledasturimda aytgandan keyin butun o'zbek matbuoti Abdulla Aripovni ijobiy obrazini mana shu gaplar bilan yuzlab nashrlarda ketdi. Mani jurnalistik, mani baxtim shuki, men Abdulla Aripovni o'sha gapini Sharof Ubaydullayevdan eshitib, birinchi bo'lib efirga aytgandan keyin mendan olib butun o'zbek matbuoti Abdulla Aripovni bosh vazirni o'sha gapini aytdi va butun o'zbek xalqining qalbida bugun bosh vazir haqida juda iliq taassurotlar bor. Mana sizga ro'yxatimga kirgan odamlar haqida qanaqa hikoyalar, buni o'zbek xalqi bilish kerak. Nima uchun men bu ro'yxatlarni o'qib, ro'yxat bahonasida bu odamlarga izoh beryapman? Nima uchun? O'zbek xalqi, O'zbekiston rahbarlarini, hokimlar, ministrlarni yaqindan yaxshi bilishi kerak. Xuddi xorijdagi kabi. Ular qayerda o'qigan, qanday mahallada katta bo'ldi, qanday oilada kamol topdi, institut, maktab, institut, universitet, akademiya, ilmiy ishlar, dastlabki faoliyatlar qanday qilib bu lavozimiga keldi. Ana shuni butun o'zbek xalqi bilish kerak. Bo'lgani uchun men hamisha rahbarlarni yo'lini qilib o'zbek oliy rahbariyatini, hokimlarini, ministrlarini ko'proq hikoya qilyapman, odamlarga yaqinlashtiryapman va aniq bilaman, Kanadada boshlangan o'zbek jurnalistikasidagi bu yangilik o'zbek matbuotiga ham ko'chajak va o'zbek jurnalistlari ham erta bir kun O'zbekiston oliy rahbariyatiga kelayotgan har bir rahbarni hayotini o'rganib, kristalli toza, shaffof holda xalqqa yetkazishga kamarbasta bo'ladilar, harakat qiladilar, o'rnak bo'ladilar deb men bugun 100% ishonch bilan aytaman. Men boshladim bu ishlarni. Har bir rahbarni Zaynallo Abiddin Nizomiddinovni hech kim bilmasdi. Qatdan keldi, o'zim ham bilmasdim. Sekin-asta men aniqladim. Otni shaydosi ekan u kishi. Otga mehr qo'yish bu juda ulug' fazilat. Otchilikni rivojlantirish haqida Shavkat Mirziyoyevni qo'ymay qarorlar haligi oldirgan bu kishi.
Shavkat Mirziyoyev ham otga mehri qo'yib Turkmanistonga borganda bir otni gijinglagan shunaqa chiroyli otni turkman boshi ushlab Shavkat akaga haligi sovg'a qilyapti. Mana ikki davlat rahbarlari orasidagi do'stlik rishtalari qanchalik go'zal. Ot tulpor turibdi gijinglab ikkita prezidenti o'rtasida. Men o'sha suratini qo'yib otchilik haqidagi qarorlarni va umuman ot Amir Temur davridan buyon o'zbek turkiy xalqimizni asosiy hamrohi bo'lgani qilich, qalqon va ot ustida o'zbeklar ilk marta dunyo jamoatchilik ko'z oldida paydo bo'lgani sarkardalik san'ati Amir Temurni qilichvozlik san'ati avval otni ustida gijinglatib choptirib yiqilmay har bir askar yurishi kerakligi haqida keyin qilichni haligi o'ynatishi hammasini otni ustida bularni hammasidan boshlab nima uchun o'zbekistonga ot yilqichilikni rivojlantirish haqidagi Shavkat Mirziyoyevni bu farmoni bizga bugun juda aziz degan savolga javob berib juda chiroyli bir maqola yozganman. U maqolani bir e'lon qilaman. Bugun erta yana qaytadan uni iloji bo'lsa Abdusayid Kuchimov O'zA ko'chirib bosish kerak. Demak, mana shunday qilib men O'zbekiston prezidenti administratsiyasi rahbari kim hech kim tanimaydi. U odamni otga mehrini, u kishini Surxondaryoda otlari borligini va zerikkan paytlarida yurtiga borganda otlarini haligi sog'inib bitta Toshkentda qumsab yurishlari, otlarini oldiga borishlari bu juda bu ajoyib narsa. Odamlar boylikka, mafiyaga, korrupsiyaga havas qiladi va prezident administratsiyasi rahbari bo'ladi. Ana Rossiyani ko'ring, Qozog'istonni, Qirg'izistonni ko'ring, hammasi qamalib ketdi. O'zbekistonda xudoga shukur prezident administratsiyasiga otga mehr qo'ygan, qishloqda boyaga yetgan, Surxondaryoda katta bo'lib, Toshkentda o'z yo'lini topgan halol, kristalli toza odam deb aytishdi menga. Surxondaryodan yaqinda bir guruh bu kishini yaxshi bilgan dinovlik akalar keldi. Safar Ostonov bilan meni taklif qilishdi ular bir piyola choyga. Suhbat boshdan oxirigacha men mana shu ro'yxatimdagi odamlarni so'radim. Eng ko'p fikr Zaynul Obiddin Nizomiddinov haqida bo'ldi. U kishi bilan birga o'qigan, birga katta bo'lgan va hozir ham og'aynigarchilik qilib yurgan odamlar bor ekan. Ular birortasi amaldor emas, shuni aytib qo'yamiz, pensioner yoki ot boqadi yoki nima? Oddiy taksichilik qilib yuradi. Mana qanaqa og'aynlari bor ekan. Boshqa prezident administratsiyasining rahbarini hamma o'rtoqlari ko'chada yurgan bo'lsa, bugun amalga chiqadi. Mana qanaqa toza halol odamlar bor va o'sha kishi ular menga aytib berishdi. Qanday qilib Zaynul Obiddin Nizomiddinov oliy rahbariyatga kelib qolgani, Shavkat Mirziyoyevning nazariga tushgan haqida. Demak, biz bugun nima Nizomiddinov haqida emas, balki bosh vazir Abdulla Aripov haqida gaplashayotgan edik. Mana shunday qilib aziz do'stlar, bosh vazir Abdulla Aripov Nig'matovich haqida men ijobiy fikrdaman bugun. O'zim hayotda ko'rmaganman bir marta ham. Mana Sharof Ubaydullayevni hokimiyatga aralashib, u kishini bizga bergan sabog'i. Men shu uchun O'zbekiston bosh vazirini xayrixoh nimasiman, muxlisiman va u kishini hukumatdagi ishlariga omad tilayman. Abdulla Aripov Shavkat Mirziyoyevning eng ishongan kishi sifatida davlat va mamlakat ravnaqi yo'lida kechayu kunduz tinim bilmay mehnat qilayotgan inson sifatida men jurnalist tik o'zimni surishtiruvlarim oqibatida shunday xulosaga keldim va O'zbekiston ishonchli qo'llarda degan bir fikrdaman. Chunki prezident bizni eng suyukli, ishonchli yo'lboshchimiz bo'lsa, hukumat ham u kishining eng yaqin ishonchli odamining qo'lida. Demak, bu tomondan bizda xavotirimiz yo'q. Hammasi joyida. Shuning uchun Abdulla Aripov haqida aytmoqchi bo'lgan gaplarim mana shulardan iborat. Men bu kishini ishlariga omad tilayman. Kamtarlik rahbar uchun bu eng muhim fazilat. Buni o'zlaringiz ham yaxshi bilasiz. Ko'rdingiz-ku, qanaqa rahbarlarni, xalqni qanaqa oyoq osti qilgan odamlarni. Shu uchun bunday bosh vazirni Sharof aka aytadi. Ismatjon dedi. Juda kam bo'ladi bunaqa bosh vazir dedi. U bilan suhbat qilsangiz, u bilan gaplashsangiz, u bilan ko'rishsangiz, bosh vazir siz bilan ko'rishyapti deb o'ylamaysiz dedi. Sizdan-da faqirroq, sizdan-da g'aribroq bir odam, sizdan-da kamtarroq, faqirroq bir odam ro'parangizda turganday bir his paydo bo'ladi dedi.
Sharof aka. Qarang. Qanchalik iste'dodli xarakter sohiblari bor bosh vazir. Mana shunday odamlarni men bilmay bularni haligi qilayurardik. Ko'rdingizmi qanchalik jurnalistlar ham xato qilishimiz mumkin. Uzoqdan ko'rib bilmagan odamingni hech qachon yomonlama, bilmagan odaming haqida hech qachon yomonlab maqola yozma. Avval ko'r, o'rgan va o'zi bilan ikkovi suhbat qil. Keyin mayli prokurorni nima uchun qamalgan odamlarda avval nima sanksiya qo'yishdan oldin qoida bor. Yozilmagan bu qoida. Yozilganmi bilmayman, men o'qimaganman, lekin bilaman. Har bir prokuror militsiya qo'liga kishan boylab unga olib keladi-yu ana qamalish kerak bo'lgan odamni. U bilan suhbatlashib, uni ko'ziga tik qarab, uni jinoyatchi ekanligini yuragiga aniq ishonch hosil qilgandan keyin sanksiyaga qo'l qo'yish kerak. Butun dunyoda shunaqa. Nima uchun ko'rmay qo'l qo'yadi bizni o'zbek prokurorlari? Karimov davrida ko'rmay necha kishiga qo'l qo'yib yubordi bular? Ayniqsa rahbarlar Karimov aytgan odamlarni qamash kerak bo'lsa, shatta bosh prokuror qolib, Bo'rtosh qolib uni zamlari qo'l qo'yib, Rashidjon Qodirov uyini kuydirib yubordi, suhbat qilmay. Shuning uchun biz ko'rib, bir og'iz gaplashib, fikr qilib, keyin xulosa qilishimiz kerak. Nafaqat qamashishdan oldin prokurorlar, balki jurnalistlar ham o'z bo'lajak qahramonlarini salbiymi, ijobiymi qat'iy nazar avval suhbatlashib, keyin o'z xulosalarini e'lon qilish kerak. Aziz do'stlar, Abdulla Ne'matovich Oripov haqida meni aytmoqchi bo'lgan gaplar mana shulardan iborat. Men Abdulla Ne'matovichni ishlariga omad tilayman. Endi u kishini o'rinbosari birinchi zami haqida gapirishimiz kerak, lekin men istamayman dasturlarimiz yarim soatdan oshishini. Demak, biz har 2-3 kunda bir marta ro'yxatni o'qib, shu ro'yxatga mana Abdulla Oripovga kelib qoldik. Endi navbat u kishini o'rinbosarlari, birinchi o'rinbosarlari u kishi haqida vabshe hayotda eshitmagan bir gapni aytaman sizlarga. Mana bu birinchi o'rinbosarlari haqida. Kim edi u kishi? Ochilboy Ramatov haqida. Mana umrlaringizni eshitmagan men bir voqeani aytaman Ochilboy Ramatov haqida. Mana qanday rahbarlar bor. Bu sir bu, lekin men ochaman sirni. Shuning uchun aziz do'stlar, bugungi dasturimizni bu qismini shu yerda tugatamiz. Keyingi dasturda biz endi O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotiga oid va boshqa masalalarga bag'ishlaymiz. Demak, bu dastur shu yerda tugaydi. Zavol ko'rma hech qachon o'lkam, zavol bilmas shu yoshing bilan. Muzaffar bo'l, g'olib bo'l o'ktam, do'stu yoru qardoshing bilan. Asrlarning silsilasida boqiy turgay koshonang sening. Ulug' bashar oilasida mangu yorug' peshonang sening, mangu yorug' maskanim mening, O'zbekiston vatanim mening.